Elhamdülillahi Rabbil Alemin. As-salatu was-salamu ala Rasulillah. Mana bugünkü Allah'ın iradesi bilen, mana bugün irfan kursatıldı da inşallah nikah rişitesi üzülmesin mavzusu da sohbetleşemiz Allah'ını bildirgenişe inşallah kerim. Hazır ki mana bu şöyle bir güzel, abad bugün azat bugün vatanda yaşayabiliriz. Allah'a bir hesap şükürler olsun ki ben şimdi bir tok, bir güzel vatanda yaşayabiliriz. Demek bu vatanda şükranasını, bu nimetini, bu azatlikini, abadlikini şükranasını kılıçdığımız bize zarur bu kaladı. Allah Kur'an'da dedi ki aile hakkında Estağfirullah Ar-ricalu kavvamuna ala nisa. Sadakallahul azim. Allah Kur'an'da erkeklerini, ricallarını, ayollarını tepesinde rehber kıldı. Demek ailede erkek rehberdir. Eğer rehber özünü rehberliğini inşallah özünü orduda abarsa, bu aile güzel, cemiyet güzel oladı. Şeriatımız dedi ki, o şey ayollarınız ne? O şey yiyip içi, turar cayları, kiyim keçegi, bunların hepsi erkeklerinin zimmesinde farz kılgan Allah. Ana o şey, üçte işini biz yakşı bilip olsak, inşallah ailenin teminatı erkeklerinin zimmesinde farz kılgan Allah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytadılar ki, erkeklerinin en yakşısı özünü ahli ayalıga yakşı bulganıdır degan. Demek, eğer biz ayolimizga birinchi o'rinda ayolimizga chiroyli muomala qilsak, chiroyli muomala qilsak, uni o'zini kuchi yetmaydigan ishlarga buyurmasak va o'sha aytilgan o'sha uchta ishni asosan erkaklar o'zlari bajarsalar, bu shariatga muvofiq bo'ladi. Yoyinki o'sha chiroyli muomala deganimizda chiroyli muomala o'sha erkak bilan ayolni orasida muhabbat hosil qiladi. Xo'p, muhabbat nima uchun kerak edi? Muhabbat Alloh nimaga yaratdi? Alloh muhabbat yaratdiki, agar o'sha erkak ayollarning orasida muhabbat bo'lmasa, xuddi qo'ylar bu qo'ylarni bo'rilar yegandek bir-birini g'ajib tashlardi. Rasululloh aytdilarki, o'sha Alloh muhabbatni yaratdi. Muhabbat asosiy muhabbat yaratish sababdan bittasi bu o'sha oilalarda qachonki yetishmovchilik bo'lganda, tushunmovchilik bo'lganda oilada albatta kamchilik bo'ladi. Inson xatodan xoli emas. Albatta kamchiliklar bo'ladi. Bu kamchiliklar bo'lganda bir-birlarni kechirishi uchun, bir-birlarni afv qilishligi uchun endi muhabbat kerak bo'ladi. Agar oilada o'zaro muhabbat bo'lmasa, demak buni boradigan joyi nimaga boradi? Bu taloqqa boradi. Hozirgi kunda yoshlarimizdan o'sha o'ylamasdan taloq qilib qo'yayotganlari. Taloq qilguncha hali bu oyatning davomida keltiradiki, o'sha agar ayollarni itoat qilmay qolsa, itoat qilishidan qo'rqsalaring, ularga nasihat qilinglar deydi. Erkak ayol, ayolingiz bugun tushunmovchilik bo'layotgan bo'lsa, birinchi norizo bo'lgan bo'lsa, uni o'sha ota-onani yoki aka-ukani oldida emas, uyga kirgizib, o'tirgizib, qani nima kamchiliklar, nima xato bo'ldi? O'sha xatolarni kim qilganini emas, nima qilsak, inshaalloh shu xatoni to'g'rilaymiz va nima qilsak, shu xatodan oshib o'tamiz. Ana o'shanday nasihat qilsinlar. Nasihat qilsinlar, ayoliga o'zini oilasini, ota-onasini, aka-ukalarini kimga nima yoqmaydi, kimga qaysi ish yoqmaydi, o'shalarni tushuntirib, chiroyli sabr-toqatga chaqirsinlar. O'sha muammolarimiz kelinlarga kelin bo'lishidan oldin ko'proq kashta tikishganlar. Kashta tikishayotganda o'sha qachonki kashtani ipiga agar tugun tushsa, o'sha tugunni yulib tashlamagan, o'shani sekinlik bilan yechib olgan deyishgan. Endi nimaga tuyinni yechib yechmasang, o'sha hayotinga tugun tushadi deyishgan. Bu aslida bu gapning ma'nosi
bu gapni o'sha qizlarimizni sabr toqatga, sabrga har qanday qiyinchilikni shoshmasdan sabr bilan yechib olishga tayyorlashgan. Muammolar mana shu dono bo'lishgan. O'sha qizlarini o'sha hayotga oddiygina kashta tikish yo'llarini ham ular sabr toqati o'rgatib qo'yishgan edi. Bugun mana shunday sabr toqat bizga eng kerak bo'lgan ishlardan bittasi bo'lib turibdi. Mana shu sabr qilmaslikdan hatto erkaklarimiz ham sabr qilmasdan, hali unga nasihat qilmasdan bir arzimagan ish uchun, arzimagan gap uchun, ya arzimagan bir dunyo matosi uchun, yoinki ozgina o'sha mas qiluvchi ichimliklar ichib olganligidan taloq qilib qo'yishyapti. Rasululloh zamonlarida o'sha yosh oilalarga Rasululloh yosh kelinlarga ayniqsa ko'p o'sha eriga itoat qilishni nasihat qilardilar. Chunki ayollarni jannati ularning erlaridir. Erlarning jannati ularning onalaridir. Bu ishda asosan biz o'sha kelin-kuyovlarga aytamizki, birinchi o'rinda kuyov bolaga endi bu kelinga yordamchi siz bo'lasiz. Chunki u endi kelinga aytamizki, endi bu sizning otangizning uyi emas. Otangiz uyida nima ichi kamchilik bo'lgan bo'lsa, nima xato bo'lgan bo'lsa, otangiz bu qizim yoki onangiz bu birovni xasmi deb sizni avaylashgan, asrashgan qancha injiqligingiz bo'lsa, bu injiqlar ko'tarishgan. Biroq endi bu kuyovning uyida endi o'tmaydi. Chunki biz urfi odatimiz, shariatimiz shunaqa. Ya'ni kelin bola bizda shundayki, so'zsiz itoat qilsin. Hattoyinki o'sha yosh bolalarga ham hatto sizlab muomala qiladi. Bu bir go'zal madaniyatimizni, bizni bir go'zal madaniyatimiz. Shariatimiz ham shunga targ'ib qiladi. Lekin bunga hali o'rganmagan kelinlarimizga yordamchi o'sha erlari bo'lsinlar. Erlari. O'sha qachonki uyga kelganda bugun bir muomalada bir kamchilik bo'ldimi, yetishmovchilik bo'ldimi? Demak, birinchi erlarini o'zlari uyga kirg'azib o'sha kamchilikni muhokama qilib, chiroyli qilib yechib olsinlar. Alloh Qur'onda aytadiki, "Sazibillah innalloha ma'as-sobirin." Sadaqallohu al-azim. Alloh aytadiki, kim sabr qilsa, Alloh u bilan birgadir. Endi sabr qilgan odamni oldida Alloh siz bilan birga turgan bo'lsa, endi qo'rqadigan hech narsa yo'q. Sabr bilan juda katta oilani juda baxtiyor kunga, juda ulug' kunlarga, xursandchilik kunlarga asosan oboradigan bizga sabr kerak. Chunki mol dunyo yetarlik. Bugungi kunda mol dunyo, shart-sharoit, hamma narsa yetarlik. Faqat izlaganimiz hozir sabr bo'lib qolgan. Inshaalloh o'sha oilalarni bir-biriga bog'laydigan Alloh hammamizga sabr bersin. Va o'sha ota-onalarga ham farzandlari ertan bulardan da go'zal yashashi uchun Xudoy taolo ularga ham sabr bersinlar. Va o'sha ota-onalarimiz ham kelinlarimizni, kuyovlarni boshida bosh bo'lib, duogoy bo'lib, har doim o'zlari bosib o'tgan qiyinchiliklarni, o'sha tajribalarini bo'lishsinlar. Ana o'shanda inshaalloh bu oila tinch, bu jamiyat tinch. Oila go'zal, jamiyat go'zal bo'ladi. Alloh o'sha Qur'onda keltiradiki, astagfirullah. Va may yatavakkal alallohi fa huwa hasbuhu. Sadaqallohu alazim. Kimki Allohga tavakkul qilsa, Alloh unga kifoyadir. Bugun o'sha yoshlarimiz kelin yoki kuyov bir yaxshi ishni ko'rib turgan bo'lsa, otasi balam shunday qiling deyotgan bo'lsa, uni hali yaxshilikni u bilmaydi. Yoki ul hal un narga orqasini uni kelajak hal ko'rmasligi mumkin. Biroq o'sha ota-onam menda yo'q narsa bularda bor. Ya'ni bularda hayotiy tajribalari bor. Demak, o'sha otam shunday qil dedimi, inshaalloh shu ishni qilsam hech kam bo'lmayman. Va onalari balajon, bugun o'sha qizlarimiz kelib onasiga yoki shikoyat qilayotganda, balajon sabr qiling. Sabr qilsangiz inshaalloh hammasi o'zini o'rniga tushadi desa, inshaalloh o'sha farzandlar ham sabr qilsalar, Allohga tavakkul qilib, demak bu shariatda shundaymi? Inshaalloh o'sha g'ayrat qilsalar, inshaalloh bu ish go'zal, yanada go'zal bo'ladi. Allohdan so'raymizki, bugungi yoshlarimizga
Avvalambor Alloh sabr bersin. O'sha oilalarini go'zal qilish uchun shariatdagi o'sha go'zal Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ko'rsatmalarini va o'sha ulug'larimiz aytgan go'zal o'sha ishlarni inshaalloh g'ayrat qilsalar inshaalloh oqibatimiz xayrli bo'ladi degan umiddamiz. Inshaalloh bugungi suhbatimiz hammaga manzur bo'ladi degan umiddamiz. Alloh barchamizni bu go'zal yurtda, bu obod bo'lgan, ozod bo'lgan vatanda havalarimizni, oilalarimizga Alloh sabr, toqat hamda tinchlikni, xotirjamlikni bergan bo'lsin inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.